Assalomu alaykum, BBC O'zbekni tomosha qilib turgan, BBC O'zbekni Facebookdan, YouTubedan bizni ko'rib turgan barcha azizlarga o'z qizg'in salomlarimni taqdim etaman. Bugun men oilam bilan Xonsuluning islomiy markaziga borib, birgalikda boshqa afg'onlar bilan iftorlik o'tkazamiz va yo og'zimizni ochamiz. Men bilan birga bo'ling. Mana biz masjidga yetib keldik. Mana bular ham og'iz ochish uchun barcha bu yerda kelganlarga tayyorlangan ichida suv, shunga o'xshagan narsalar bor. Ikkinchi qavat ayollarga tegishli. Pastdagi qavat esa erkaklarga tegishli. چقدر مهربانی داریم داره که باز هم آن خدری که ما از پروردگار از گریزان هستیم میگریزیم فاصله میدیم ولی گناه های ما میتونیم بیدیمی بازر چه آدم در کل مگن؟ بخشم سکزن تور یا بیشتر تور کنده آزان نایتش ممکن بازر ساعت سکس که 2 دقیقه خالگن همه منتظر و کاریسای باشقه برنچه منزلگه آزان نایتش بلند افتالیک باشنده اللهم اینی لکه سمت و بکا آمند و علیک توکلت و علا رزق که افتالت یا الله پروردگارا رحم و فضل تسر ما بگردن الله اکبر الله اکبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم mana jamoat namozini ham ado etdik. Albatta har bir musulmon uyda 5 vaqt namozini o'qiydi, ammo jamoatda birgalikda o'qishni kayfiyati boshqacha. Uni so'z bilan tavsif qilish menimcha juda qiyin bo'ladi.